Xo'p, mana yoshligimda buvimnikiga borsam mazza qilib dalalarda yugurib, qo'y boqib, eshak minib, mana siz ham yurgansiz, to'g'rimi? Olmoqchi. O'shanda birinchi muhabbatingiz kim bo'lgan? Odamlardan. Qanaqa bo'lishi mumkin boshqa? Endi deymanda balkim. Agar boshqa to'xtasak bo'lmaydi shuni. Deb. Nimasi yo'qmayapti savollar? Aka. Hamma savollar shunaqa. Bir normal savol bormi arasida yo'q hamma shunaqa? Yo'q, bor, zo'r savollarim bor. Kechirim so'radim.